Xorazm viloyati yo'llardan foydalanish unitar korxonasini rahbari. Ko'ring, bu yer biza necha marta so'raganmiz yo'llarni yamalishini. 6 mart kuni xodimlaringiz Urganch tuman Tandirchi mahallasida yo'llarni yamab yurvadilar. Shu vaqtida Yangi bozor chegarasinacha yamalishini bizlar aytib o'tganlar. Lekin bugun nechanchi mart? Bugun 20 mart. Nima sababdan yo'llar shu paytgacha ta'mirlanmadi? Nima uchun o'zi yamoq solasizlar? Nechun sizlar to'liq olib bormaysizlar Yangi bozor chegarasinacha deb aytdingizlar, lekin Yangi bozor chegarasimi bu yer, ner bu yer? Shunga manga bir aytinglar qani, yo bu yerdan o'tadigan mana shu yo'lovchi mashinalar davlat oldidagi soliqini vaqtida to'lamay o'tiribmi? Manga shu savolimga javob beringlar, iltimos sizlardan. Shu savolga javob beringlar, ina sizlarni sifatsiz nalaringiz bor-ku, ina. Ina. Sizlarni sifatsiz yo'l ta'mirlaysizlar-ku, ina. Yo bular biza bu yerdan o'tadiganlar yo'l nerdan neracha yamaladi? Assalomu alaykum. Qarmanglar. Ro'zalaringiz bilan. Mutaxassismisiz? Novsiz? Yo'l ustasi. Ha, yo'l nerdan neracha yamaladi bu? Hozir yo'lni tushuntirib bering, nasini, manzilini. Noldan Yangi bozor chegaraya. Shu buyoqdan, eng? Kurukdan. Bu yoqdan Yangi bozor chegarasinacha. Yo'l polni yamalami hamma? Shunday. Да. Yo'q, shunday yamaysizlarmi axir chuqurliklarni? Ha, yaxshi. Kur Yangi bozor nasinachami yo Shavatachami? Ya endi har qaysini o'zini bo'lingan territoriyasi Ha, siz bor. o'zingiz Urganch tuman. Ava. Adingiz kim? Anvar mana. Anvar ağa. Mana holat. Men sizlarga piyoda yurib ko'rsatishim kerakmi endi? Nishatish kerak. Nechun vaqtida ta'mirlamaysizlar? Yo'lning ahvoli. Yine qochib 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 haydidilar bu yerdan. Uchalli ne chiqadi shuda yine. Uchalli ne o'yilib ketgan bu yine. Yine yo'llarning ahvoli.